Kelinposhsha, chegirmadagi kiyimlarimizni narxini aytamizmi? Yo'q, aytmaylik, oyijon. Boshqa butiklarda ham aytishadi. Bombasi ketgani, bombasi deyishadi. Biz ham shunaqa chaqiraylik, qiziqtirib. Yo'q, boshqalar qilsa qilaversin, biz unaqa qila olmaymiz. Bizani kiyimlar asl mollar, Dubay xarirlari-yu, итальянский штапель lar. Bizani auditoriyamizda katta yosh onajonlar, buvijonlar ham bor, ovora bo'lib qolishmasin. Narxlarni aytsa, duolarni tagida qolamiz. Sizlarni kutib qolamiz. Chegirmadagi итальянский штапель ko'ylagimiz Dubay. Размер larimiz turk размер larda 40, 42, 44, 46, 48, 50 плюс 6 qo'shamiz, o'zbek размер i kelib chiqadi. Narxlarimiz 50 dollar. Chegirmadagi штапель тройка larimiz размер lari 44, 46, 48, тройка bunimiz narxi 55 dollar. Chegirmadagi итальянский штапель ko'ylagimiz Dubay. Размер larimiz 40, 42, ikki xil ranglarda. Narxlari 50 dollar. Штапель тройка mizni ko'rishingiz mumkin, kilotlari kengini, размер lari 42, 44, 46, 48 gacha qolibdi, narxi 55 dollar. Итальянский harir ko'ylagimiz размер lari 42, 44, 46, narxlari 55 dollar. Mana Dubay xaridlarimiz narxi 65 dollar, размер lari 42, 44 qolibdi. Ko'ylagimiz ikki xil ranglarda. Итальянский батист ko'ylagimiz размер larimiz 40, 42, narxlarimiz 65 dollar. Итальянский harir ko'ylagimiz размер lari 40, 42, 44, narxi 65 dollar. Итальянский harir ko'ylagimiz chegirmadagi размер larimiz 40, 42, narxlarimiz 75 dollar. Hepalak print итальянский harir ko'ylagimiz размер i 44, narxi 65 dollar. Ko'ylagimiz итальянский батист, размер larimiz turk размер ida 40, 42, 44, 46, narxlarimiz 65 dollar. Ro'molli harir ko'ylagimiz chegirmada 75 dollar, размер lari 38, 40. Итальянский harir ko'ylagimiz Dubay, размер larimiz 38, 42, narxlarimiz 75 dollar. Штапель ko'ylagimiz narxi 55 dollar, размер lari 44, 46. Dubay штапель imiz размер larimiz 38, 42, narxlarimiz 70 dollar. Штапель ko'ylaklarimiz размер lari 42, 44, 46, 48, narxi 60 dollar. Итальянский штапель ko'ylagimiz размер larimiz 40, 42, narxlarimiz 65 dollar. Mana штапель ko'ylagimiz размер lari 42, 44, narxi 65 dollar. Madagi Dubay штапель imiz размер imiz 42, narxlarimiz 65 dollar. Штапель ko'ylagimiz narxi 75 dollar, размер i 40, 42. Итальянский купра ko'ylagimiz размер larimiz 40, 42, narxlarimiz 95 dollar. Итальянский купра ko'ylagimiz размер imiz 40 размер, narximiz 80 dollar. Итальянский harir ko'ylagimiz размер larimiz 40, 42, narxlari 65 dollar. Итальянский штапель ko'ylagimiz размер larimiz 40, 42, narxlarimiz 65 dollar. Ko'ylagimiz chegirmada 80 dollar, размер lari 46, 48. Итальянский штапель ko'ylagimiz chegirmada, размер imiz 40 размер, narxlarimiz 65 dollar. Navbatdagi итальянский купра ko'ylagimiz размер lari 40 размер. Итальянский купра ko'ylagimiz размер imiz 40 размер, narximiz 85 dollar. Итальянский купра ko'ylagimiz размер imiz 40, narxlarimiz 100 dollar. Итальянский купра ko'ylagimiz размер larimiz 40, 42, 44, 46. Итальянский купра ko'ylagimiz размер larimiz 40, narxlarimiz 100 dollar. 3 xil rangdagi итальянский купра miz размер larimiz 40, 42. Итальянский купра ko'ylagimiz 40 размер, 85 dollar. Итальянский купра ko'ylagimiz размер larimiz 40, 42, 44, narxlarimiz 100 dollar. Yorqin rangdagi итальянский купра ko'ylagimiz chegirmada, размер imiz 40 размер, narxlarimiz 95 dollar. Nihoyat egnimdagi двойка mizni ko'rishingiz mumkin. Oldi qismlari замок da, chegirmada narxi 65 dollar, размер lari 40, 42.